Tushing mani mashinamdan. Tushib turing bo'ldi. Kelsin bo'ldi, shu yerda o'tiraman man. Tushunmayman. Gapirgan gapingizga javob berasizmi? Aha. Bu qanaqa gap gapirdim man? Video tarqataman debsiz-da, man hayotda ikkita bola bilan yolg'on gapirmayman. Ha. Bo'ldi, bo'ldi. O'zi chiqqandan beri uni gapirib, bunaqa qilyapsiz bolani. Bola deb qo'yibdi buni, hali hech nimani tushunmaydi. Tepyapti, qarang dedim. Bilmaydi, tushunmaydi. Men urdim ham, jim o'tiraman dedim, tushunmadi bu bola, bu bola tushunmaydi hech nimani. Tepyapti dedim. Topmi? Qarang dedim. Men kerak bo'lsa art tozalab tushib ketaman, unaqa gapirmang dedim. Pulini beryapman deyapsiz. Hop, pulini bersangiz tepib, dabdala qilib tashlash shart Tekinga shart emasmi? ketmaymanmi? Pulini beryapman. Hamma pulga ketadi, tekinga ketmaydi hamma. Hamma mana shu hech kim bunaqa muomala qilmagan, bolam bolam deb olib borgan, qizim qizim deb. Muomala bo'lishi kerak odam deganda, hopmi? Muomalani O'tingizda tirikchilik qiling. Men yomon gap gapirman, tepib tashlayapti bola O'tingizda sizni. tirikchilik qilgan. Men bola bilan o'tiribman ikkita, hech nima qilmayapti, bu tepa o'tirib, atib tushib ketib beraman kerak bo'lsa. Keyin tushasizmi yo'qmi? Tirikchiligimni o'ldiryapsiz. Men tushunmayman. Ha, bo'ldi, o'zim 102 qilaman. Voy, пожалуйста, xohlasang 103, xohlasang respublika 110 ga qil. Men haq chiqaman, klient vrach chiqadi. Ha. Topmi? Muomalangizni qarang siz. Ya siz muomalangizni qarang. Kim gapirdi birinchi? Men jim ketayotgandim, bola bu dedim. Video tarqatib yuboramanmish. Mana shu gaping uchun javob berasan. Ha, bo'ldi. Videoni tarqataveraman, ha? Ijtimoiy tarmoqlarga qo'yaman. Ya video tarqataman Ko'rasiz. dedim. Ijtimoiy tarmoqlarga Bo'ldi, qo'yaman. o'sha videoni hozir qaytadan qo'yamiz. O'shanda ko'rasiz. Bo'ldi, qo'yamiz. Yibanlamang. Erkak bo'lgan ozgina. Ha? Tirnoqqa zor bo'ldi. Ha. Tushasizmi keyin tezroq? Tushmayman. Gapirgan gapiga javob bersang keyin tushaman. Ukam kelsin keyin. Yibanlamang. Erkak bo'lgan ozgina. Ha? Tirnoqqa zor. Tepib tashlayapti bola O'tingizda sizni. tirikchilik qilgan. Men bola bilan o'tiribman ikkita, hech nima qilmayapti, bu tepa o'tirib, atib tushib ketib beraman kerak bo'lsa. Tirikchiligimni o'ldiryapsiz. Men tushunmayman. Ha, bo'ldi, o'zim 102 qilaman. Voy, пожалуйста, xohlasang 103, xohlasang respublika 110 ga qil. Men haq chiqaman, klient vrach chiqadi. Ha. Qo'limda bola turibdi. Qo'limda bola turibdi. Nima deding menga bolalarim bilan qo'limda? Bo'ldi. Bo'ldi, gaplashamiz. Bo'ldi, oz ko'rasan. Opa, opa. Opa. Nima deding bolalar bilan qo'limda? Opa, opa, o'ting bo'ldi. Bo'ldi. Aka, bo'ldi. Nima deding ikkita bolam bilan mashinada menga? Opa, opa. Nima deding ikkita bolam bilan? Qo'shtonma, qo'shtonma. Qo'ydim. Alo. Qayerdasan? Заказ tashima bitta joyga kelgan, shaharga. Yetib kelgin. Bitta pizdesi bor ekanda, mana videomni tarqatarmish kelginda. Yandex kelgin. Pizdesi ekan shunaqa kelginda. Ha, tashima. Endi hozir 102 qilaman, san ko'rasan. turib oldi bu bola. O'shaning uchun подарка sini oldi aka. Bo'ldi aka, keling, keling, Xonoboddaman aka, yuzma yuz ko'rishib gaplashib olamiz. Aka, agar nimadir siz интерес qilyapsiz, заинтересованный bola bo'lsangiz, mahallamizga tushing, ishxonamizga keling. Siz nimadir qiziqmoqsiz, biz emas, siz bizani eshik tushyapti. Undan ko'ra lokatsiya so'rang, bering, siz keling. Nega bizani Xonobodga chaqiryapsiz aka? Man Xonoboddaman aka, больница da turibman, ukamni oldiga keldim man aka mana. Xonobodda bo'lsa biz bormaymiz aka, yana bir marta aytyapman. Aka, интерес qilayotgan odamsiz siz. Yo'q, opengizni holati bo'yicha, opengizni temasi bo'yicha siz полный kelib qiziqmaysizmi? Bu yoq tomonni eshitmaysizmi? Bo'ldimi? Men qiziqadigan narsamni qiziqib, oladigan narsamni olib bo'ldim aka. Opa siznikimi yo o'rtog'ingiznikimi? O'rtog'im opasi, meni ham opam, xolavachcham. Ha. Mayli, aka. Bo'lmasam o'sha sudda hal qilib bo'lar ekanda, bo'lmasam aka, ha? Aka, menga qarang, rost shunaqa opa ekanlar, misol uchun, to'g'rimi? Opangiz ekanlar, nima qilib ko'chada narsalari bilan haydab yuborishdi ularni. Mana bu Yandexchi bola yordam berib yuribdi. Ne qaramadinglar, aka? Chestinglar ekanlar-yu sizni. Ismingiz nima, og'ayni, akamisiz? Yo, siz aka, siz gap savolimga javob bering, aka, men sizni ismingizni so'ramadim-u. Siz yo, sizni opangiz ekan, boshqasi ekan, aka, ko'chada nima qilib yuribdi narsalari bilan u opangiz deyapman sizga. Men sizni eshityapman, siz ham meni eshiting. Yo, oldin men savolimga javob bering, men sizni eshitaman, aka. Keling, zassalom, любой stilingizda gaplashamiz. Ya, aka, stil aka, sartaroshxonada qilasiz, aka, stilingizni, ey брат. Olingizni bilan любой stil gaplashamiz. Voy, aka, stilni sartaroshxonada qilasiz, anu vaynlaringizni qilasiz, aka, stilni deyapman men sizga. Siz aytyapsiz, sizni opangiz ekan, aka, men sizga aytyapman. Yo'q, aka, men sizni opangiz ekan. Nima qilib ko'chada yuribdi, taksi qilib, aka, taksi chaqirtirib. Olib kelib qo'ymaysizmi, opangizni ko'chada qoldirmay, u. Kelaman, tez so'rab oling aka. E, menga qarang, ey, bo'pti, короче. Narsalarni olib ketdim. Ochay bagajingni. Mana ikkita bola bilan menga sikishmoqchimi? Sikishasanmi dedingmi? Ochay bagajingni deyapman. Ko'rasan hammasiga. Bagajingni och deyapman. O'tiribdi mani, mana. Hamma video bor. Bagajingni och deyapman. Hamma kamera bor. Oz Sen ko'rasan. vaqtimni olasan. Oz ko'rasan. Sandagi erkaklar Oz ko'rasan. ko'payib ketdi o'zi. Bagajni och. Valla oz ko'rasan. Bo'ldi. Valla oz ko'rasan. Ol narsani. Oz ko'rasan sen. Nimani ko'raman? Oz ko'rasan. O sen vaqtimni olasan. Valla oz ko'rasan. Yo pulimni olasan. Ha? Tushundingmi? Shunaqa puling ko'payib ketdimi?